Agar tarixni o'qisak, musulmonlar qadam yetib borgan joylarni soni sanoqsiz ekanligini ko'ramiz. Xulafoi Roshidillar davrida Iroq fath etildi, Shom fath etildi, Xuroson fath etildi, Afrika fath etildi. Umaviylar davrida Andalusiya fath etildi, G'arb va Sharq eshiklari fath etildi. Abbosiylar davrida Rum markazi fath etildi. Mamlukiylar davrida Mo'g'ullar tiz cho'ktirildi. İslam ve musulmanlar gayretiga dünya guvah boldu. Osmaniler davrida Konstantiniyye fath etildi. Fath etken emir juda zor emir. Lashkarları ise eng zor lashkarlar boldu. Musulmanlar Afrikani fath etişerken Musa ibn Nusayr ve Tariq ibn Ziyadlar yetekçiligi de Atlantika ummoniga yetib borishdi. Musa ibn Nusayr Atlantika okeanining qirg'oqlariga oti bilan bordi. Ummonga qarab, agar bu ummon ortida yer va odamlar yashaganini bilolganimda, otimni va lashkarimni ummon ustiga yurishni buyurgan bo'lardim, dedi. Amerika kashfiyoti haqida fikr yuritdi. Sarkarda Samh ibn Malik rahmatullohi alayh İspanya futuhatlardan so'ng İspanya ve Fransiya ortasını bog'lab turuvchi ulkan qorli tog'lar Pirinei tog'lariga qarab juda katta qo'shinni boshlab bordi. Musulmonlar tog'larni oshib o'tib, Fransiyaning Arbona shahri ostonasiga kelib to'xtadi. Shahar nihoyatda go'zal. Arbona Yevropaning shinam shaharlaridan edi. Musulmonlar hali bunday manzaralarga guvoh bo'lmagan edilar. Nima qilishdi bostirib kirishdimi? Musulmonlar ochiq jang maydoniga keldi. Arbona aholisiga islomni taklif etishdi. İslomga kiringlar birodarimiz bo'lasiz. Bo'lmasam jizya to'langlar yoki jang qilamiz. 3 kun o'ylanib ko'ringlar. Sarkarda Samh ibn Malik rahmatullohi alayh bu shaharni fath etsa, butun Fransiya futuhotini boshlashni reja qildi. Undan keyin Germaniyani fath etishni, so'ng Balqon yerlarini va oxirida Vizantiya hukmronligiga nuqta qo'yib, Konstantinopolni ishg'ol qilishni rejalashtirdi. Subhanalloh. Mana musulmonlar qanday edilar. Yevropaliklar u paytlarda to'pori, injiq xalqlar edi. Arbona aholisi islomni rad etdi. Fransiya ostonasida musulmon va kofirlar o'rtasida jang, ulkan to'qnashuv boshlandi. Fransuzlar bilardi, agar bu shahar boy berilsa, oldinda butun Fransiya futuhoti boshlanib ketardi. Jang nihoyatda shiddatli o'tdi. Kim g'alaba qildi deysizmi? Fransiyaga ilk qadam qo'yilgan kuni Allohning izni va yordami bilan bu jangda islom qo'shinlari zafar quchdi. Arbona fath etildi. Fransiyaga yurish boshlandi. Kichik shaharlar birma-bir taslim etildi. Tuluza shahri ham fath etildi. Toki musulmonlar Parij ostonalarigacha yetib keldilar. Fransuz tarixchi olimlar aytadi. Estkina attang. Musulmonlar mag'lubiyatga uchrab ortga qaytib ketishmaganida Fransiya rivojlanishlikda 800 yilga orqada qolib ketmagan bo'lardi. Mag'lubiyatlar sababini aytamiz. Salom tarix albatta keyinchalik yoritib beradi. Tarixni ko'ring va guvoh bo'ling. Yevropaning yuzlab shaharlari asrlar davomida musulmonlar nazoratida turgan. Ispaniyada 800 ta madrasa, 1700 ta masjid qurib bitkizilgan. Muhammad Fotih rahmatullohi alayh Konstantiniyani fath etib bo'lgach lashkarlariga qarab, inshaalloh keyingi jumani Vatikanda o'qiymiz dedilar. Va 200 ming lashkar bilan Italiyaga qarab yurdi. Chunki rasulimiz, habibimiz, suyukligimiz, janobimiz sallallohu alayhi vasallam aytgandilar. Kunlar keladi, Konstantiniyye va Roma fath etilib, musulmonlar qo'liga o'tish haqida bashorat bergandilar. Muhammad Fotih ikkita sharafga ega chiqishni maqsad qilib safarga otlangandi. Ammo la'nati kofirlar musulmonlarni Vatikan ostonalariga keltirmaslik uchun ichkaridan xoinlarni sotib olishdi. Muhammad Fotihni yon vazirini juda katta pul evaziga o'zlari tarafga og'dirishdi. Vazir Fotih rahmatullohi alayhining taomiga zahar solib qo'ydi. Xoinlar Muhammad Fotihni Italiya yo'llarida shahid qilishdi. Fotihni tobutini ko'tarib 200 ming lashkar xo'ngrab yig'lab Istanbulga qaytib keldilar. Bizga ichkaridan hujum bo'lmasa,
tashqaridan hujum qilish olmaydi. Shayx Muhammad Valad ad-Dadushin Qiti hafizahulloh so'zlaridan iqtibos keltirib, mavzuni yakunlaymiz. Ichkaridan biz musulmonlarga zarba beradiganlarning sifatlari quyidagicha bo'ladi. Ularni birinchi qiladigan ishi xalq orasida bo'obro' bo'lgan, xalq ma'naviyatini, millat sharafini himoya qiladigan, yoshlarning ilmida g'am tashvish bilan yuradigan imomlarni, olimlarni obro'sizlantirishdir. Natijada imomlarni hurmat qilmagan, olimlarini etagini tutmagan xalq jaholat sari sho'ng'ib, jarlik tubiga kirib boraveradi.